Hozirgina shu xonadan boshliq chiqib ketgandi. Ko'rdingizmi? Ko'rdim. Chiqqanmiz nima qildi? O'rta podpolkovnik menga boshqa topshiriq berib ketdilar. Xo'sh, qanaqa topshiriq? Bilsak bo'ladimi? Mana bu stulni chang-chungini artib qo'y. Ertadan egasi ishga chiqadi deb aytib ketdilar. Xo'sh, kim ekan o'sha egasi? Bilsak bo'ladimi? Mayor Soyipov. Nima? Ertaga Mayor Soyipov ishga chiqar ekanlar. Agar menga ishonmasangiz, boring. Boshliqdan so'rang. Boshliqdan? Ha. Boshliqdan. Ha, ha, ha. Boshliqdan. Xo'p. Hozir hammasini. Hammasini aniqlashtiraman. Hozir kelaman. Hozir kelaman. Surishtirish. Mana endi hammasidan xabaringiz bor. Sizdan yashiradigan sirim qolmadi. Komil aka, bu xatti-harakatlaringiz qonunga zid-ku. Mana shunday deyishingizni bilganim uchun ham shuncha paytdan beri sizga aytmay kelayotgandim. Ichkarida ularning vositachisi bor deyapsiz. O'shani tergovga tortaylik. Tuzoqni kim qo'yganini bilib olamiz. Qonundan olib qarasangiz, siz haqsiz. Lekin bu hayotni yozilmagan qonunlari bor. Ba'zan adolatni tiklash uchun yozilgan qonunlarni chetlab o'tib, yozilmagan qonunlar bilan ishlashga to'g'ri keladi. Lekin bundan manfaat. Maqsad bitta, adolat tantanasi. Xo'p, siz aytgancha bo'la qolsin. Disklarni ularga qaytarib, ozodlikka chiqdingiz ham deylik. Shu bilan adolat tiklanib qoladimi? To'g'ri. Men uchun ozodlikka chiqish muhim. Men ozodlikka chiqishim bilan adolat qaror topmasligi mumkin. Buni ham bilaman. Unda nega bu muttahamlarga qonuniy chora so'rash o'rniga ularga disklarni berib yubormoqchisiz? Bu ham bir taktika uka. Tushunmadim. Qanaqa taktika? Boya aytdim-ku. Men birinchidan bir to'da bilan olishyapman. Qo'l bola aroqni ortidan tushgandim. Jobir Valiyev kimnidir qo'li bilan meni jinoyat qidiruv bo'limidagi joyimdan mosuvo qildi. Fohishaxonani fosh qildim. Buni qarangki, bu shaytonni uyasi o'sha Jobir Valiyevga qarashdi bo'lib chiqdi. Hali bu orada meni aniqlamagan nechta narsa qoldi. Nechta narsa qolib ketdi. Sar yo'q. Qaymoq operatsiyasi. Shuning uchun ham bu yerdan tezroq chiqishim, ishimga qaytishim kerak. Qolaversa, bu yerda o'tirib, bitta Jobirni qo'ldan shuncha ish kelmasligini bilib oldim.
Yaxshi. Kamil aka, keling. Siz tomonga ham boraylik. Xo'sh. Ular sizni ozodlikka chiqarish uchun kimdan voz kechishadi? Tuman ichki ishlar bo'limidagi sheriklaridanmi? Yo'q. Bunaqa deb o'ylamayman. Nazarimda ular quyi bo'g'imdagi laychalardan birini qurbon qilishadi. O'sha siz aytayotgan laychalar tuman ichki ishlar binosiga kirib, kimsan? Mayor Soyevning xonasini ochib, kostyumining cho'ntagiga dollar solib qo'ya oladimi? Bu yog'ini o'ylamabman. Lekin tan olish kerak. Mana endi haqiqiy tergovchiga o'xshab fikrlayapsiz. Abdiyev. Qanaqa odamsan, Abdiyev? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Keling, singlim. Xizmat? Siz leytenant Akrom Akmalovmisiz? Ha, ha, xuddi shunday. Leytenant Akmalovman. Mening ismim Dilfuza. Familiyam Xolijonova. Bu yil Ichki ishlar akademiyasini bitirdim. Shu tumanga yo'llanma bilan yuborishdi. Boshliqqa uchrashgandim, sizni yoningizga jo'natishdi. Qaysi xonada ishlashim aniq bo'lgunicha shu yerda o'tirib turar ekanman. Sizga gapiryapman. Eshityapsizmi? Ha. Qaysi bo'limda ishlashim aniq bo'lgunicha shu xonada o'tirib turar ekanman. Yaxshi, yaxshi. Bemalol o'tirib joylashishingiz mumkin. Xo'p. Menga qara, ey. Sen qanaqa ahmoq bo'lasan o'zi? Ey, kecha aytuvding, ustozing chiqmagan ekan-ku. Assalomu alaykum. Kapitan, o'zingizni bosing. Hozirgina prokuraturadan kelyapman. Bo'yniga kamida 8 yil ilib qo'yibdi. O'rtoq kapitan. Men bu gapni prokuraturadagilar aytdi deganim yo'q. O'zimizni boshlig'i aytdi. Podpolkovnik Azizov. Xohlasangiz borib ulardan surishtiring. Yaxshimisiz? Zavodda qo'lbola aroq sexi bor ekan. Eshitganmidingiz? Qo'lbola aroq sexi deysizmi? Yo'q. Komiljon. Endi yana bilmadim lekin. Zavodni hududi juda katta. Men hech butun hududni aylanib chiqmagan ekanman, qarang. Endi hisobchinishini bilasiz-ku. Haliga bitta xonada ertalabdan kechgacha hisob-kitob deganlardek. Lekin haliga sizga nima desam ekan? Zavodga Jobir Sunnatovich direktor bo'lib kelganlardan keyin
hududda begona odamlar paydo bo'lishdi. Nahotki o'sha yerda ishlabam. Zavod hududida qo'lbola aroq tayyorlanishini eshitmagan bo'lsangiz. Endi Kamiljon, to'g'ri, har xil shivir-shivir gaplar yurardi. Lekin men azaldan g'ibatdan yiroqdaman. Dedi, mishmishlarga toqatim yo'q. Shuning uchun Kamiljon eng ashaddiy mishmishchilar, g'ibatchilar ham mendan uzoqroq yurishadi. Tillarini tiyib yurishadi. Qandaydir xorijdan olib kelingan kukundan sariyog' qaymoq ishlab chiqarishar ekan. Buni ham bilmasmidingiz? Endi Kamiljon aniq bilmaydigan narsamni aytib gunohga botmayin-u. Lekin keyingi paytlari qabul qilayotgan sutimizga nisbatan ishlab chiqarayotgan sariyog' qaymoqlarimizni hajmi ancha ko'payib ketdi. Bu haqda Jobir Sunnatovichning o'zlariga ham bir necha bor aytdim. Xo'sh. Tekshiramiz dedi-yu, lekin e'tiborsiz qoldirishdi. Demak, sariyog' qaymoqlar qabul qilingan sutga nisbatan ko'payib ketayotganini Jobirga aytgansiz, to'g'rimi? Ha, aytganman. U kishi buni tekshirmagan. Ha, shunday. Nega kulyapsiz, Kamiljon? Odam ham shuncha sodda bo'ladimi, Fozil aka? Abu, qamoqni o'zingizga o'zi sotib olgan ekansiz, akajonim. Qanaqasiga? Ey, aka. Shu gaplar rostmi, Sardor? Sen ekspeditorsan. Nahotki xabaring bo'lmasa. Jobir Sunnatovich, to'g'ri. Fozil aka mendan ham bir-ikki marta surishtirdi. Keyingi paytlar sariyog' bilan qaymoq ishlab chiqarishni hajmi oshib ketayotgani haqida ham aytdi. Direktorga ham aytdim dedi. Shuning uchun ham sizni xabaringiz bo'lsa kerak deb o'yladim-da. Sen nima deysan? Cholni yo'qotish kerak. Qanday qilib? Nafaqaga chiqarib yuborsak-chi? Bo'lmaydi. Hali nafaqaga chiqishiga ancha bor. Balki do'liga qo'sharmiz. Bu ham bo'lmaydi. Unga do'li taklif qilsak, hammamizni sotadi. Unda nima qilamiz? Chol iskalanib yuribdi. Agar haqiqatni bilsa, baribir sotadi. Menga qara, ukam. Aqling yetmagan narsalarga aralashaverma. O'zingdan ketib qolma. Tushundingmi? Ko'taril, ishingga bor. Sizlarga ham ruxsat.
Buni shunday qilish kerakki, sig' ham kabob ham kuymasin. Buni yo'li bor, xo'jayin. Xo'sh. Qanaqa yo'l ekan? Arximet. O'z boshini o'zi yeb ketish kerak. Ana shunda keyinchalik ham oyoq ostida o'ralashmaydigan bo'ladi. Tushuntirib gapir. Xo'jayin. Birinchidan, hamma hujjatlarga qo'l qo'yadigan o'zi, to'g'rimi? Xo'sh. Demak, bu yoqda sizning imzoingiz bo'lmaydi. Yo'q. Shu bilan u o'zini boshini o'zi yeydi. Xo'sh. Yo'q demasiz, bir iltimosim bor. Bemalol. Qo'limdan kelsa jonim bilan yordam beraman. Bu yerda menga o'xshagan nohaq qamalgan bir odam bor. Xo'sh. Uni ham advokatga berayotgan puli yo'q. Avval uni kimligini bilaylik. Qaysi jinoyat bilan ayblanayotganini ayting. Sizga oldin ham aytganman. Pul men uchun birinchi darajali emas. Shunday deyishingizni bilardim. Sizni qayta ishlash zavodini bosh hisobchisi Fozil Jo'rayev. Xo'sh. Hisobchi nima karomat ko'rsatibdi? Unga ham tuzoq qo'yishgan. Yana tuzoqmi? Kim tuzoq qo'ygan ekan? Hamkasblari. Aniqrog'i zavod direktori Jabir Valiyevning o'zi tuzoq qo'ygan. Ishonchingiz komilmi? Ha. Ishonchim komil. 100%. Yaxshi. Men shug'ullanib ko'raman. Ishni tez boshlab olish uchun Jo'rayev deganni roziligi kerak. Sizga oldindan rahmat. Aytib qo'yaman. U albatta rozi bo'ladi. Kelishdi bo'lmasa. Rahmat. Mayli o'g'lim. Yaxshi boribki. Xo'p. Men senga ishonaman o'g'lim, albatta chempion bo'lib qaytasan. Kela qo'zimga to'ychog'im. Xudo xolasa, chempion bo'lib qaytadi. Esa nima borib kelgan yo'llaring bexator bo'lsin, ey bolajonim. O'zing o'tiraman, xo'p? Bo'pti, o'pti. Yaxshi borib. Yo'q, og'ayni. Bo'ldi, hozir boraman. Yo'r chaqirsa. Hozir to'xtab tur. Polvonim, yaxshi bo'ldi. Hozir, hozir bor. O'zingni ehtiyot qil. Bardam bo'lgin, xo'pmi? Qani duo qiling, xudo. Ilohomin. Yo'ling oq bo'lsin. Sog' salomat. Chempion bo'lib qaytgan. Yurtimizni bayrog'ini baroq qaytargan. Yaxshi bor, bolam. Yaxshi borib kelgin, bolam. Ketdik. Allohga omonatsan. Bo'laqatingiz. Ketdik. Xayr. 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 Xudo o'z barohini asrasin. Esa nima bor kelsin o'g'lim.
Assalomu alaykum Akrom aka. Va alaykum assalom. Xonani nima qildingiz? Nima, yoqmadimi? Yo'q. Yaxshi. Faqat ko'zim o'rganmagan ekan-da. Shoshib qoldim. Meni joyim qaysi? Sizning joyingiz mana bu, meniki bu. Yaxshi. Rahmat. Arzimaydi. Boshlig'imiz qayerda? Qaysi boshliq? Kecha ham kelmagandilar, bugun ham ko'rinmadilar. Ha, boshliq. Komil akami? Ta'tildilar. Mehnat ta'tilida. Ha, tushunarli. Qo'shiq etamizami birga? To'xta, unaqami? Zumradxon? Ha, hoy Zumradxon, qo'shni? Kiravering, kiravering. Kela qoling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi yuribsiz? Yaxshi keldingizmi? Ana qaringlar, oila keldi. Oyjon. Qaringlar, kim keldi? Assalarim, ey shakarlarim. Assalomu alaykum. To'xtayev. Men. 5 daqiqa. Alo, xo'jayin? Nima bo'ldi? Aytdingmi? Aytdim. Ko'rmayapti xo'jayin? Tushunmadim. Nega ko'rmaydi? U aytyaptiki, avval men sotgan odam ichkariga kirsin deyapti. Disklarni keyin topshiraman deyapti. Shu ish ham qo'lingdan kelmadimi, Galvars? Bir yo'l top kundir. Yo'lini aytgandim, o'zingiz ko'rmadingiz-ku. Qaysi yo'lni aytyapsan? Haligi mayorni qizi bor. Yo'q, bo'lmaydi. Men senga avval ham aytganman. Bu ishga xotinini, bola-chaqasini aralashtirib bo'lmaydi deganman. Bu xo'jayinning qat'iy topshirig'i. Unda nima qildingiz? Nima qilishingni ham bilmayman. Lekin ishni tezroq hal qilish kerak. Aks holda senga tashqaridan kirib keladigan kislorod yopiladi. Xo'jayin, unday qilmang. Gap tamom, vassalom. Shu mayorni daftarasini chiqarmasammi? Tayyor, telefonda topshir, vaqt bo'ldi. Hozir. Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Ha, rahmat, xudoga shukr. Shumtakalarim sizni charchatib qo'yishmadimi? Ha, yo, nega? Masa qilib o'ynashdi shu yerda. O'z yaxshi borib keldingizmi ishlarga? Yaxshi, rahmat. Charchamadingizmi? Rahmat. Bir ikki kundan beri e'tibor qilib qaradim sizga. Komiljon ko'rinmaydimi? Komil akam xizmat safariga ketgandilar. Ish bo'yicha. Ha. Sal cho'zilib qopti shunga. Tushunaman. Ishlar og'ir. Ishlar, ha. Tushunaman, tushunaman. Albatta. Voy. Tayyor bo'lishibdimi? Ha, tayyor bo'ldik. Ha, kelishdimi? Xo'p, mayli. Yaxshi boringlar. Ketdik unda. Yura qol qizalog'im. Rahmat qizim. Mayli. Xo'p, arzimaydi. Yura qolinglar. Xayr qilmaysanmi, Azizjon? O'zimizni uyga boramiz. Xayr. Xo'p, chiqib turinglar. Yura qolinglar bolalarim. Opangga xayr deb qo'y. Xayr. Rahmat opasi.
Oye. Ha kızım. Adam işleri tinç mi? Ha tinç. Bu ne dedi yani? Oye. Endi men yosh bola emasman. Hammasini ko'rib, bilib turibman. Qolaversa, oilani katta farzandi sifatida bu uyda nimalar bo'layotganini bilishga, so'rashga to'la haqqim bor deb o'ylayman. Bu kungacha Doniyor musobaqasidan chalg'imasin deb bobomni kayfiyatlari tushib ketmasin deb sizdan hech nima so'ramay yurdim. Mana Doniyorni ham Turkiyaga jo'natdik. Bobom ko'chaga chiqib ketdilar. Ona bola yolg'izmiz. Endi aytarsiz. Oy bola canım. Oye. Hozir men ham yig'lab yuboraman. Yig'lurmen. Qizim. Dadi. Komil akam aybdor emas. Bilaman oye. İşonaman. Oye, siz kuchli bo'lishingiz kerak. Sen ham qizim. Bir pasda katta qiz bo'lib qopsan-a. Bo'ldi, yig'lurmay, oye. Hozir men ham yig'lab yuboraman. Xo'p. Hocayın, mayor bir sözü turib oldu. Avval tuhmat qilgan odam bo'yniga olsin, keyin diskni qaytaraman deyapti. Ko'rdingmi, Jobor? Bir marta bemaslahat qilgan ishing bizga ko'pga tushyapti. Hocayın, agar ruxsat bersangiz bitta taklif bor. Agar bolalari haqida bo'lsa, gapirib o'tirma. Yo'q. Bolalari haqida emas. Shunaqami? Qani gapirchi? Mayorni. O'zini tinchitsak-chi, xo'jayin. Jobir. Asli kallang ishlamaydi deganim rost ekan. Sen aytgan ishni qiladigan bo'lsak, o'zimizga yomon bo'lishini bilasanmi? Biz qilganimizni xo'jayin hech kim bilmaydi. Shop bo'yloqqa aytamiz. Ishni shunaqa bajaradiki. Maxsus hodisa bo'lib ketadi, tamom. Sen ham ko'p serial ko'radigan bo'lib qopsan shekilli, ha? Yodingda tut. Sen aytgan baxtsiz hodisalar faqat kinolarda bo'ladi. Birinchidan, o'sha kinolarda aytilgan baxtsiz hodisaga kinodagi isqvorlaring ishonadi, lekin tomoshabin bunga ishonmaydi. Ikkinchidan, mayor senga anoyi odam emas. Adolatparvarligi ko'p tilga tushgan. Uchinchidan, ishni borishiga qaraganda bu tergovchi ham mayorni himoya qilayotganga o'xshaydi. To'rtinchidan va eng asosiysi, ichki ishlar xodimlari hech qachon o'z hamkasblarini qurbon qilishmaydi. Kechirishadi. Uzr xo'jayin, unda nima qildingiz? Mayorni shartiga ko'nishga to'g'ri keladi. Mayor o'yin qilsa-chi? Tushunmadim. O'yin deysanmi?
Agar o'yin qilsa, qilmishiga yarasha jazosini oladi. Ozlarım ha? Garibona kulbamızga hoş gelibsiz. Allah'ım iyi zaman. Ya kimni ko'ryapman ozlarım ha? Adalet peşvası. Ne kadar keyingi vaqtlarda shunaqa joylarda ko'p ko'rishadigan bo'lib qoldik ha? Hormang yasamasiz. Ahvolingiz yaxshimi? Ha, rahmat. Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat, xudoga shukr. O'tiribmiz mana. Az sizni bu yerlarga qanday shamol uchirdi? Buni tarixi uzun. Menimcha hali bu yerda vaqtimiz ko'p bo'ladi shekilli. Buffer joy aytib berarman. Yaxshi. Unda marhamat joyingizga. Siz uchun buyurtma qilib qo'ygandim. Rahmat. İkinci etaj. Rahmat. Qalay, yoqdimi? Ha? Koshonan o'zi ekan. Xullas, peshonangdan ko'rasan. Mayor o'yin qiladigan bo'lsa, uni o'rniga o'zing kirib ketasan. Mendan yordam kutma. Meni tilingga ham olmaysan. O'rniga o'zing borib qamoqda o'tirasan. Boshqa hisob chiqayorda. Kechirasiz, xo'jayin. Nima dedingiz? Bosh hisobchi qayerda deyapman. Garaymisan? Tushundim. Jo'rayev qamoqda. Qamoqda deysanmi? Nima uchun? Jamiyatni pulini o'zlashtirgan uchun. Javobi? Allabay xo'jayin. Aytayotgan gaplaringga o'zing ishonasanmi? U jamiyatni pulini o'zlashtiribdimi? Tushunyapsanmi? Ha, nimaga jim bo'lib qolding? Gapir. Uni jinoyatlari tergov surishtiruv davrida natijasida hammasi o'z isbotini topdi xo'jayin. Yaqin kunlarda sudda ham bo'lish kerak. Ishimga qaraganda, o'sha hisobchi bilan Mayor Soyipov bitta kameradamish. Shundan xabaring bormi? Agar u mayorga bor gapni yetkazsa, bu senga qimmatga tushmaydimi? Yo'q. Jo'rayev zavodni ichki ishlardan butunlay bexabar. Ish qilib shunaqa bo'lsin-da. Oxiri bahayr bo'lsin. Lekin negadir menga bunday tuyulmayapti. Tag'im bilmadim. O'tgan gal ishda foydangizga hal qiluvchi ayrim dalillar haqida gapirgandingiz. Men ichki ishlar xodimlari yolg'on gapirmaydi deb o'ylagandim. Soyipni har bir harakati nazoratim ostida. Komiljonni ayblash uchun dalillar yetarli emas ekanligini sezdim. Shu keyingi paytlarda menga seni qadam bosishlaring yoqmayapti-da. Bu Azizov deganlari men o'ylagandan ham puxtaroq chiqib qoldi. Agar bu yerda
qandaydir o'yin bo'layotgan bo'lsa, mendan xafa bo'lmagin.